Oxirini tugatmayman man. Kim tikdi bu ishni? Choqlar tirishib yotibdi-yu. Man tikdim, yaxshilab dazmol qilsa tekis bo'lib ketadi. Voy tavba. Zamokka kim qo'ygan? To'lqinlanib yotibdi. Man tikkanman, dazmoli to'g'ri bo'lib ketadi-ku. Tavba. Voy, bu ishli kimni ishi? Bir oyog'i uzun, bir oyog'i kalta-ku. Yangi qiz tikdi mana shularni hammasini. Voy bu. Man tikdim, tortib tortib dazmol qilsa bir xil bo'lib ketadi. Ishlagan haqqimni kim beradi? Mana, o'zingiz tikkan ishlaringiz tortib tortib dazmol qilsangiz tekis bo'lib ketadi. Yaxshilab dazmol qilaman-da, qorong'ida borib gurillatib sotib kelaman.